Farg'ona viloyatining Toshloq tumanidagi kichik sanoat zonasi prezidentning navbatdagi tashrif manzili. Bu hududda jami 7 ta ana shunday sanoat hududlari bor. Qurilish materiallari, oziq-ovqat, tekstil, parrandachilik, farmatsevtika, neft mahsulotlarini qayta ishlash kabi 52 yaqin sohalardagi korxonalar faoliyat yo'lga qo'yiladi. Yana 60 gektar maydonda yangi loyihalarni amalga oshirish borasida ishlar boshlab yuborilgan. 1200 dan ortiq farg'onaliklar uchun bugun munosib ish o'rinlari yaratildi. Istiqbolda loyihalar ishga tushgach, bu ko'rsatkichni 7000 nafardan oshirish maqsad qilingan. Siz ko'rib turgan ushbu korxona ko'p tarmoqli. Nafaqat tayyor kiyim-kechaklar, balki poyabzal ishlab chiqarish korxonasi ish yuritmoqda. Prezident korxonadagi ishlab chiqarish jarayonlarini diqqat bilan kuzatdi. Tadbirkorning maqsadi, rejalari bilan qiziqdi. Ayni paytda 500 dan ortiq ishchilar mehnat qilayotgan ushbu tarmoqda yengil avtomobillarga ehtiyot qismlar va metaldan truba hamda profillar ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yilgan. Korxonada ilmni amaliyotga integratsiya qilish, innovatsiyalarni joriy qilish, yangi ish o'rinlarini yaratishga bosh maqsad deb qaraladi. Hududi 1,5 gektarga yaqin korxonaning har qarich yerdan unumli foydalaniladi. Bu yerda noldan tayyorgacha barchasi hisobga olingan. Shu asnoda xomashyoni to'liq mahalliylashtirishga ham bosqichma-bosqich erishilyapti. Prezidentimiz bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar, texnologiyalar bilan yaqindan tanishdi. Ishchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan qiziqdi. Davlat rahbarining tashrifi tabiiyki ishchi xodimlarning kayfiyatini tog'dek ko'tardi. Korxona egalarining aytishicha, bu yerlar avval haqiqiy toshloq joylar bo'lgan. Tadbirkorga berilgan imkoniyat sabab rejalar real voqelikka aylandi. Bugun yirik sanoat korxonasi ish yuritmoqda. Mehnat qilayotganlarning aksariyati shu yaqin atrofda yashaydigan xotin-qizlar. Uylariga yaqin hududda ko'plab korxonalarning ish boshlagani esa ular uchun ayni muddao bo'lyapti. Doimiy maosh, maishiy ijtimoiy sharoit qanchadan-qancha oilalar ro'zg'origa baraka kirityapti. Bir haqiqatki, korxonaga kelgan odam bu yerdagi bir tasavvurga ega bo'lish uchun avvalo o'sha muzokaralar o'tkaziladigan bir joyga keladi. Hozirgi zamonaviy tilda aytganda, showroomga kirib, tayyor mahsulotlar bilan tanishadi. Bizi bu fabrikamiz yuzi. Bu yerda biz ham showroom yaratdik. O'sha oyoq kiyimlarni ust qismini chiqarganimiz bilan birgalikda oyoq kiyimni o'zini ham ishlab chiqarish jarayonida biz. Endi uskunalarimiz yetib kelyapti. Bu yerdan krossovkalarimiz, tapichkalarimiz, ayollarda oyoq kiyimlari hammasi o'zimizda ishlab chiqariladi. U yerda ham 70 ta odamga ish o'rni yaratilgan. Ko'rib turganingizdek, mana mahsulotlarimizga e'tibor bering. Qanaqaligiga o'zingiz baho berishingiz mumkin. Mana kelganlar o'zlari ham ta'jubda, hayratda. Xudo xolasi ular bilan chiroyli shartnomalar tuzishga xudo xolasi erishamiz yaqin kunlarda degan umiddaman va biz xudo xolasi bu ishlarimizni nasibsa mana 80% ni eksport qila olamiz degan men umiddaman. 25 yillab tadbirkorlik qildik. Rosa qiynalgan kunlarimiz ham bo'lgan. Oxirgi 5 yilda aytingda ishlaymiz, kelib sizni xabar oladigan tekshirgani kelyapman demayapti. Nima yordam kerak deb kelyapti. Birorta iltimosingiz bo'lsa, oldiga borib eshigini taqillatib o'tirmayapsiz. Telefon orqali murojaat qilsangiz ham o'sha ishlaringiz bitib ketyapti. Prezidentimizning qaray siyosatlarini mana shu hozirgi bizga berilayotgan sharoitlar, ishonch, tadbirkorga nima kerak? Ishonch. Bizga ishonishi kerak bo'lsa mana bankdan, kerak bo'lsa boshqa taraflama berilayotgan yordamlar bor-ku, bizni mana shu holatlarga yetishimizga sababchi bo'lyapti aslan. Birinchi o'rindagi narsa bizga eng katta quvvat bo'lyapti, darmon bo'lyapti. Tadbirkorlar rostdan buni xohlaganmiz. Chekka tumanida eng tashlandiq bir joyida shunchalik sharoitlar yaratish albatta bu obod bo'lishlariga biz davlatimiz siyosatini, prezidentimiz siyosatlarini. Korxonada yangi liniyalarni ishga tushirish uchun 3 million 200 ming AQSh dollari miqdoridagi kredit va 30 milliarddan ortiq tadbirkorning o'z mablag'i sarf qilindi. Natija yomon emas. To'quv texnologiyalari asosan Yaponiya va Xitoy davlatidan keltirilgan. Energiya tejamkor uskunalarning samaradorligi ham ancha yuqori. Korxona bir kunda 5 ming dona tayyor kiyim-kechak mahsulotlarini ishlab chiqarish quvvatiga ega. Mahsulotlarni asosan eksportga yo'naltirish reja qilingan. Xaridorlar hozirdanoq ma'lum. Bular Italiya va Rossiyalik hamkorlar. Rejaga ko'ra, bir yilda 20 million dollarlik mahsulotni xorijga sotish ko'zda tutilmoqda. Umumiy investitsion loyihalarimiz mana taqdimotini hozir hurmatli prezidentimizga tanishtirdik. Ular bir qator topshiriqlar, ko'rsatmalar berdilar. Shunga asosan biz o'zimizga dastur amallar tayyorlab olamiz va qo'shimcha ishlar olib boramiz. Shu qatorda shuni tanishtirib ta'kidlab o'tmoqchimanki, Toshloq tumanida bir yil muddat davomida 4 trillion 700 milliard so'mlik umumiy investitsion loyihalar amalga oshirildi. Shuni hisobiga ko'rishimiz mumkinki, 9987 ta qo'shimcha ish o'rinlar yaratilmoqda. Bu 1 yillik muddat ichida Toshloq tumanida 7 ta kichik sanoat zonalari tashkil etildi. Shu 1 yil davomida ushbu kichik sanoat zonalari
hurmatli prezidentimiz qishloq xo'jaligida foydalanilmaydigan yerlarda kichik sanoat zonalari tashkil qilishga ruxsat berganlardan keyin yaratib berilgan imkoniyatlardan foydalanib Toshloq tumanida 7 ta kichik sanoat zonalari tashkil qildik. Mana hozir shulardan biri biz kelajak kichik sanoat zonasida turibmiz. Bunday loyihalardan juda katta loyihalarimiz bor. Hattoki 110 million dollar loyiha qiymatiga ega bo'lgan sement mahsulotlarini ishlab chiqarish, Universal Salaris kompaniyasi tomonidan orqali yoki neft mahsulotlarini qayta ishlash bilan bog'liq bo'lgan qariyb 70 million dollarlik loyihamiz mavjud va undan tashqari katta-katta yengil sanoat, to'qimachilik, trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish, farmatsevtika, dori-darmon, infuziyalar ishlab chiqarish sohasida, oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish sohasida yoki kimyo sanoat bilan bog'liq bo'lgan bir nechta loyihalarimiz bor. Ushbu kichik sanoat zonalarida biz bir yil muddati ichida qariyb 4 trillion so'mlik loyihalarni amalga oshirishga va investitsiya jalb qilishga erishgan bo'lsak, endi xudo xohlasa 2026 yilgacha bo'lgan muddat ichida yillikdan eng kami 400-500 million dollardan shu loyihalarni jalb qilish va to'g'ridan-to'g'ri eng kami 250-300 million dollargacha to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni jalb qilishga erishmoqdamiz. Davlatimiz rahbari shu yerda germaniyalik hamkorlar bilan Toshkent va Farg'ona viloyati tashkil etilayotgan onkologik kasalliklarga tashxis qo'yish va davolashga mo'ljallangan klinika taqdimotiga ham e'tibor qaratdi. Endilikda kasalliklarni erta aniqlash va davolash bo'yicha Farg'onada yana bir xayrli ishga qo'l urilmoqda. So'zimiz avvalda ta'kidlaganimiz kichik sanoat zonasi hududida inkubator, transformator, plastmassa, tibbiyot buyumlari kabi o'nlab sohalarga oid mahsulotlar ishlab chiqarish korxonalari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Davlat rahbari ko'rgazmaga qo'yilgan shu kabi mahsulotlarni ham ko'zdan kechirdi. Tadbirkorlarning muammolari va istiqboldagi rejalari bilan qiziqdi. Umuman olganda, Farg'onada yil sayin iqtisodiy yutuqlarni tahlil qilish uchun misollar ko'payib boryapti. Biz to'xtalganimiz esa bu natijalarning bir ko'rinishi. Muhimi, ishlab chiqarishda samara birlamchi vazifaga aylangan. Prezidentning tashrifi bilan bu boradagi yirik loyihalar uchun yangi imkoniyatlar eshigi ochilmoqda. Davlatimiz rahbarining Farg'ona viloyatiga qilgan tashrifining birinchi kuni shu yerda nihoyasiga yetdi.